的大灰。İngilizce de olsun. Ha. Bu ece de yan yaşadı. Ya ne ne melen olur ki? Ne ne dersi bu ece? Arca yaşadı bu ece. Biz oram. Belli kokat. O Şahzat, bugün top olan kıma değil mi? Bak çapalar yeni kıynama değil mi? Yok. Yakşı balı bugün için şokolat alıp geldim. Yadgar, bana mende şokolat. Hazır. Madit tasını. Ya da ayın kütüp kaldı. Yürü akar, yürü. Hazır. Huzur, bol ede. Eğer yani düşmesem, siz Leytenant Ahmet'im. Huzur, Kapitan Ahmet'im size. Siz adaşmasam... Marhum Rahmetullah'ın akasısınız, şuna kama. Ha, bu Rahmetullah'ın oğlu. Oyun bilen yiyemez. Keneyiz ben dedi. Şunun için özüm hap kete kalay dedim. Ha, benim şu. Oğlum Şahzat Bey'in oganı ki geldim. Karayın. İkkelesi ortağa kent. Ha, Mayla. Hop. Hayır. Aman bulayım. Selamat bulayım. Yadgar Bey, yürü kettik. Şahzat Bey'e ki. Yadgar Bey. Hayır. Hayır. Dünya tor deganlari bor gap. Aks holda ota-onalari sig'magan bu dunyoda ularni bolalari uchrashib, do'stlashib qolarmidilar? Bunchalar murakkab bo'lmasa bu dunyo. Balki bu ham hayotning achchiq bir hazilidir. Yo tasodif ham bir sinovmikan? Nima uchun Rahmatilla, Dilshod va Lola bu 5 kunlik dunyoga sig'madilar? Nima uchun birlari jayron, birlari sirtlon bo'lib o'tdilar? Kim? Nima sabab bunga? Jinoyat bor ekan, jazo muqarrar. Ular qonun chegarasini buzib o'tganliklari uchun ham shu fojialar sodir bo'ldi. Lekin bolalarda nima ayb? Ha. Hayot biz o'ylaganimizdan ko'ra murakkabroq ekan. Hayot boshqa, xayol boshqa ekan. Hammasi mana shunday boshlangan edi. Hamma hujjatlar rasmiylashtirildi. Shartnomaga ko'ra 24-dan boshlayverar ekanmiz-da ishni. Yaxshi. Xo'p, bo'lmasa menga ruxsat. Demak, ishlab ketamiz degan umiddaman. Xo'p aka, xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Ishingizga rivoch. Mayli. Salomat bo'ling. Rahmat. Omon bo'linglar. Xo'p. Rahmatilla. Nima bo'ldi? Shashling pastroq. Yo'q, shunchaki o'zim. Hayol ketib qopti. Nima? Hali amakingiz o'ylayapsizmi? Siqilmang. Gunohlari yo'q-ku. Ertangdan qo'yib yuborishadi. Lekin shunaqa bo'lib chiqmayapti-da, Sherali. Ish borgan sari chigallashib, murakkablashib ketyapti. Hali ham sudi bo'lmadi-a? Agar bironta tanish bilish ishga solinsa qandoq bo'lar ekan? Qayerdan topasiz Bahodir aka shunaqasini? Hozir zamonni ko'ryapsiz. Yo zaring yo zo'ring bo'lish kerak. Ha, zarimiz bo'lmasa, zo'rini topamiz. Men bittasini bilaman. Bitta qo'shnimiz bo'lardi. Hozir qayerda yashashini bilmayman-u, lekin bunaqa ishlarni kiftana keltirib qo'yadi. Dadam rahmatli bu Odilxon Kalonxonov. Mushukni naq o'zi. Osmondan tashlab yuborsang ham oyog'i bilan tushadi derdilar. Ana o'sha bilan gaplashish kerak. Yordam tegishi mumkin.
topish qiyinmas, Bahodir aka. Rahmatilla, mayli desa bugunoq topib beraman. Mayli. Bir gaplashib ko'raylikchi. Bo'ldi. Bugun kechqurun qo'ng'iroq qilaman. Kelishdik. Aka! Rahmatilla aka. Nima bo'ldi? Yomon tush ko'rdingizmi? Bosin qiradingiz. Akam, tush ko'rganman. Choy ichib oling. Yordam berishim kerak. Hamma tanish bilishlari jarga itarishyapti. Hamkasblari o'zlarini panagoh qochishyapti. Rahmatilla aka, balki oqlab yuborishar. Qo'yinga, haydib kuyinavermang. Axir ularning gunohlari yo'q deyshyapti-yu. Hamma gap shunda-da. Shuni isbotlashim kerak. Axir qanday? Qanday? Qanday qilib yordam bera olasiz, Rahmatilla aka? Bilmadim. Bilmadim, Ozoda. Bo'lar ish. Bo'ldi. Sen bolamizni ehtiyot qil. Xo'pmi? Xo'p. Eshitding-a? Ha. Men esa baribir bir yo'lini topishim kerak. Topishim kerak. Assalomu alaykum, Odilxon. O'tiring. Uzr. Kutirib qo'ymadim. Endi turib ketmoqchi edim. Odam degan bir so'zli bo'lish kerak, yigitcha. Kechirasiz. Aksiga olib shefimizni aeroportga olib chiqib qo'yishga to'g'ri kelib qoldi. Qaytishda qarasam benzinning tagi ko'rinib qoldi. Benza kolonka ham rosa tirband ekan. Men qarang. Bularning hammasi sizning muammolaringiz. Menga buning ahamiyati yo'q. To'g'ri-ya. Maqsadga ko'chaylik. O'sha gap. Odilxon aka.
Akamın mutlaka aybi yok. Tuhmat bilan qamoqda o'tiribdi. Birinchidan, shamol bo'lmasa daraxtni uch qimirlamaydi yigitcha. Tushundingizmi? Ya'ni aybi yo'q odamni qamoqqa tiqib qo'yishmaydi. Ikkinchidan, tuhmat bilan qamalganmi, hurmat bilan qamalganmi, bunisi ham menga ahamiyati yo'q. Ammo akam gunohsiz. Shoshilmang. Akangizning gunohi bormi, yo'qmi? Bor bo'lsa yengilmi, og'irmi? Buni sud hal qiladi. Siz esa o'sha akangizning ishini sudgacha yetib bormasligiga harakat qilyapsiz. To'g'ri topdimmi? Ha. Afsuski, g'isht qolipdan ko'chib bo'lgan yigitcha. Tushundingizmi? İş allaqachon boshlab yuborilgan. Akangizning gunohini yengillatish mumkin. Lekin qamoqxonadan ozodlikka chiqaraman deb kafolat bera olmayman. Menga bir kanyakli kokteyl olib keling. Yaxshi. Kanyagi ko'proq bo'lavursin. Sizgacha. Hech narsa. Bularni aytganlarini olib kelavering. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Yaxshi dam olinglar. Umid qilsam bo'ladimi? Agar umid bo'lmaganda siz bilan bu yerda balaqlab o'tirmagan bo'lardim. To'g'rimi? Odilxon aka. Nima desangiz tayyorman aka. Qo'limdan ko'p narsa keladi. Istasangiz bilaman. Siz mart yigitsiz, tanti yigitsiz. Buni bilaman. Lekin shu ozgina harajati bor. Qancha? Hozir faloncha deb aytolmayman. Taxminan bo'lsa ham aytish mumkindir. Albatta. Demak, ko'kida. Tushunibsiz. Kelishdingmi? Kelishdik. Barakalla. Bo'lmasa aytib qo'yay. O'rtamizdagi bu gaplar shu yerda qolsin. Hech kim bilmasligi kerak. Bu yerda Farmonovich ham, hatto xotiningiz ham. Aks holda akangizga jabr qilib qo'yasiz. Bo'ldi gap yo'q. Bezovta bo'lmang. Kuzatishni hojat yo'q. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Hormaylar shavvozlar. Bor bo'ling xo'jayim. Ya assalomu alaykum Dilshod aka. Ertaroq qaytibsizlarmi? Senlarga o'xshab, lamondek cho'zib o'tiradim. Qani ish to'xtatinglar. Nega? Mayli, Chapayev shu yerda qolsin. Yaxshi. Samad, sen men bilan yur. Anqayma. Choyini yig'ishtir. Men qara. Kecha ish nima bo'ldi? Tayyorlab qo'yganmiz. Shanba kuni bozorga olib chiqib qo'yamiz. Bilib qo'y.
Bu yerda bironta ham vint qolmasin, tushundingmi? Xavotir olmang, hammasi joyida bo'ladi. Ehtiyot bo'lgan yaxshi-da. Dilshod aka, chimchuqdan qo'rqqan tariq ekmaydi degan gaplar ham yo'q emas. O. Hamma gap o'sha chimchuqlarda. O'sha la'nat chimchuqlarda. Menga qarasamat. Chapayevga tayinlab qo'ygin. Savdolashib o'tirmasin. Indamay kelishib olib ko'tarasiga berib yuborsin. Tushundingmi? Tayinlab qo'yganman. Dirshod aka. O'tgan shanba bozorga yana bir zo'r inamarka chiqdi. Bu shanba ham olib chiqadi. Shuni bir ko'rsangiz devdim. Qo'ldan chiqarish jalkada aka. Ha, mayli, mayli. Borganda ko'ramiz. Menga qara, qachon bozorga olib chiqarkan? Shu shanba olib chiqishi kerak. Xo'sh, bo'lmasam biz ketdik. Shanba kuni bozorda uchrashamiz. Amin. Qalay, Chapayev? Chidasa bo'ladi, xo'jayin. Bo'lib qoldimi? Ay, kisota tayyor bo'ladi. Samad. Labbay. Ana buni yarmi senga, yarmi Chapayevga. Ertaga bozorda bir-birimizni tanimaymiz. To'dalashib yurmalaring, xo'pmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Tushunarli. Shiyam turish, turmush bo'ldi-yu. Nimasi yomon? Nimasi yaxshi? Birovlarni mashinasini o'g'irlab, zapchas qilib, oborib sotib tirichilik qilish. Yaxshimi? Ma, mana uni olib qo'y. Nima ekan? Qurug'i. Marat tashlab ketdi. Qo'la bo'lganda yana yaxshiroq bo'lardi. Unisi ham bo'lib qolar. Vasiliy Ivanovich. Qani, boshladik. Yaxshi. Bay, hozir ular ham kelib qolishadi. Unda men darvozada bo'laman. Mana, mana unisi zo'r ekan. Rangini qarang. Ha, tuzuk, tuzuk. Nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum. 96-yil ekan. Qayerdan olib kelsiz? Daniyadan. Qancha so'rayapsiz? 20 ta deb turibman. Voy, 20 taga onasi o'pmaganini olsa bo'ladi-yu, birodar. Minib ko'rsam maylimi? Xohishingiz bo'lmasa boshqasini oling. Marhamat, marhamat. Men. Xo'sh, mashinam yarashdimi? Ha, sizga mashina yarashdi, qizim. Siz mashinaga emas, mashina sizga yarashdi. Xo'sh, 15 ta berib o'zim rasmiylashtirib olaman. Yo'q. Men ham zaruratdan sotyapman. Qancha deyapti? 20 ming dollarmish. Voy dada, shuya pulmi? Yo, mendan qizg'anyapsizmi? Sen uchun qizginam, osmondagi oyni ham olib beraman. Oyni nima qilaman? Mashina olib bering. Xo'p. Ha. Qayerda? Ha, ko'ryapman. Ha, xo'p. Hozir. Kim ekan u? Akamlar. Narodi boshqa inamark ko'rishibdi. Ana, ko'rdingmi? Borib ko'raylik-chi, yoqsa olib beraman. Menga shu yoquvdi. Yuring ana u yoqqa. Yo'q, yo'q. Mana shu mers. Ko'ryapman. Yo'qol. Ha.
Hale ağayını. Çerçevesinden sağlıklı yakışı mı? Selamünaleyküm. Rahmet. Ha, selam Cihan. Esselamu aleyküm. Hormayın. Kaleysiz. Her kaley dürüst. Yaman emez. Kane kapattı açınca. Yaman emez. Yaxşı minərgən sükə? Həyəndi qoldan ki gəncə. Başqa bir oda boğandı, eşşəyə arabaq vargan bolərdi bu neyini? Abu yine var ki de. Bilməsən ki, Zaporoj mıdır? Ha, dursa dökə. Zaporojiyəm gül deyəkli minsə bolədi. Ha, hoş. Cihan, qançı soru yapsınız? 20 edip durum ben. Yenge karavke. Bola digene mi? Bola digene kapırsayın ki. Bola digene şu. Bundan kem yok. İyi, hormeyler, hormeyler. Ağayını kaleysiz. Esselamu aleyküm. Yani hap çıkıpsız da ha? Çıktım hake. Uşam yeni etken arka hop din. Bu miydi? Hançıge sovdana şu deyiz. 15'te sonra geldim. Yaman nak bu mapta ağayını. Kelin 16'daki buladı mı? Bu miydi? Bu miydi kara? Var başka cahide savdalaş, var. Minanın savdalaşı hep bana ki. Var, var, var. Kara, ey. Saudi Üniversitesi cahide gidin, var. Hop. Namınca dokulasız. Var. Gittik. Var. Vay bu. Üke. İsminiz değil mi? Rahmetullah. Ne miydi? Kayırdansız. Otkomar'dan. Ha şunu vahra etmesin mi? Otkumar'dan bendim. Otkumar'da Naçnoy bar bar. Bu şehirde Burhan degen bir yigit işleydi. Uziyem siz katarı. Bar. Zor yigit, bilesin mi? Bir kocada duramız. Hani kurduyuz mu? Koca beni kaynım buladı. Şuna kama. Eğer Burhan'ım eşitse, cüneyem kursam buladı, maşine begonu bomab dedim. Hani şimdi buladı gelmeydi. Turkiya, lekin 20 tadan kamiga bera olmayman aka. Ey menga qara, uka yaxshi narx beryaptilar. Ya xop desang. Sen aralashmay turgin. Bunday qilamiz. Yuring. Mashinaga chiqaylik. U yerda o'tirib, bafurcha gaplashib olamiz. Xo'pmi? Yuring. Yo, bismillah. Hoş, şun turyapman o aka. Menga hozir pul juda ham zarur. Endi uka, siz ham bizni tushuningda. Bo'pti. O yetdi. Yo'q. Yomonlar bo'lmadi uka. 18 ta. Nimalar qilyapsiz o'sha aka? O'ylab gapiryapsizmi? Esiz joydami? Qo'yaver. Rahmatullah jiyanni ham sazasi bo'lmasin da. 18 ta. O'sha aka, o'ylab ish qiling. Menda ortiqcha 1 dollar ham yo'q aka. Ya onu ben özüm töleyman. 18'de. Kanı. İyi gitti gülü. Kollu taşayın. Abi den yendi. Taşayın kollu. O Cihan. Bu. Ama da bu başka gel. Geliştik ya. Geliştik. Bana bunu zakalatı oranı yap koyas. Hüccetlerini özüm rasmiyleştiremem. Pulni hammasini mana bu adresga borasiz, o'sha yerda olasiz. Bo'ptimi? Xo'p. Endi uka, rahmatli uka. Mana bu mashina bizniki bo'ldi. Ertagacha ehtiyotroq qilib haydaysan. Men qarang. Bir til ketdi. Keling. Ishqivoz deydi, mana shu darvozagacha o'zim haydab borsam. Bo'ladimi? Bo'ladi. O'tir. Xo'p. Chipta qani? Mana. O't. Bol, bol, aç var. Otkazı var, otkazı var. Otkaz, bol. Üşleme, üşlemeleri. Üşle. Kanı. Ot. Assalamu alaikum, rahmetullah. Yaşı geldiniz mi? Aleyküm assalam. Kaleysen, oturup sen mi?
Rahmat, yaxshi. Tinchlik mi Rahmatilla aka? Tinchlik. Tinchlik, Ozoda. Boy ishxonangizga qo'ng'iroq qilishgandi. Ishga bormadingizmi? Ha. Boshqa yumush chiqib qoldi. Yumush? Senga aloqasi yo'q, Ozoda. Bo'pti, men ketdim. Voy, ovqat ham tayyor bo'lib qoluvdi. Yeb keta qoling. Qornim to'q. Keyin kelib ovqatlanarman. Tez qaytasizmi? Ha? Nima edi? Boya singlingiz ham qo'ng'iroq qilgan edilar. Tinchlikmi? Tinchlik, Rahmatilla aka, tinchlik. Oyim so'ragan ekanlar. Biroz toblari bo'lmadi shekilli. Bugun iloji yo'q. Ertaga birga borib kelamiz. Xo'pmi? Xo'p. Rahmatilla aka, men ham siz bilan bora qolay. Qayoqqa? O'sha yoqqa. Yo'q. Sen uyda o'tira tur. Bir o'zim uyda nima qilaman, xo'p deng endi. Bora qolay. Siz mendan nimanidir yashiryapsiz. Sezib turibman. Tentak voy, sendan nimani ham yashirishim mumkin. Qaytib kelay. Keyin bafurji o'tirib gaplasharmiz, xo'pmi? Nimani? O'shani. O'shani? O'shani. Sizni qarangim. Olib o'tiring. Ha, oling, oling. Oling. Yaxshimisiz? Salom alaykum. Kenay. Pishib turibdi. Xudo xohlasa, erta-indin yangi mashinada roddomga olib borib tashlayman. İnşallah. Erta-indinmiş. Belki bugündür. Ha? Ajida yaxshi. Bugun bo'lsa, bugunda. Dirshod aka, bir fikr keldi kallaga. Xudo oq yo'l bersin deb. 5ta 5ta olsak, nima deysiz? Qo'y. Juda ham zo'r fikr. Qani. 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 Ey. Ha? Men umuman ichmaganman. Ichmayman Dilshod aka. Yo'q. Shunaqangi to'stga ya. Ali, ali. Zorimiz bor. Zorimiz yo'q. Ma. Yaxshiligingga buyursin, jiya. Rahmat Dilshod aka. Meni xotinim ham homilador. Uyga tez yetib olishim kerak. Rostdanmi? Qara, dardimiz bir ekan-ku. Ne qara. O'zim olib borib qo'yaman. Yo'q, ovora bo'lmang. Men o'zim yetib olaman. Bergan pulingizga rozi bo'lsangiz bo'ldi. Biz rozimiz. Sen rozi bo'lsang bo'ldi, jiya. Roziman. Kirishga ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ha, Shuhrat. Shuhrat qolimiz kel. Assalomu alaykum, Botir Jo'rayevich. Va alaykum assalom. Qani o'tirchi. Xo'sh, ishlar qaray. Yaxshi, rahmat. Hozircha aytarli yangiliklar yo'q. O'sha inomarkani ketdan yuribmiz. U inomarkang topilavdi shekilli. Shunaqa desa ham bo'ladi. U mashina Rahmatilla Sobitov degan bir yigitga qarashli ekan. Bir haftacha oldin boshqa kishining nomiga o'tkazilgan. Kim ekan o'zi Rahmatilla degani? Sobitovmi? Texnika universitetini tugatgan. Bir necha yil chet elda ishlab kelgan. Ingliz tilini yaxshi biladi. Chet eldan qaytib kelib uylangan. 8 oydan oshib qopti. Mana suratlari.
Aftadan tuppa tuzuğu yigitge o'xshaydi. Xo'sh, qayerga qo'yib bo'lgan bo'lishi mumkin bu? Bilmadim. Na o'zi bor, na mashinasi. 5 kundan beri domdaragi yo'q. Oxirgi marta ko'rganlardan bunda surishtirmadingmi? Nega endi shuncha kun o'tgandan keyin bizga xabar berishgan? Xotinning aytishiga qaraganda, mashinasiga o'tirib chiqib ketgan. Qayoqqa ketgan, nima ish bilan, hech kim bilmaydi. Keyin ishxonasiga ham bormagan. Qayerda ishlarkan o'zi? Kalandayk qo'shma korxonasida. Kompyuterlarni o'rnatish, sozlash bilan shug'ullanar ekan. Nahotki qayerga ketganini hech kim ko'rmagan bo'lsa. Mashina bozorini ham surishtirdik. Biroq ko'rdim deydi. Biroq ko'zim tushmadi deydi. Tayinli bironta javob yo'q. Unaqa bo'lishi mumkin emas, uka. Bozorni o'zining odamlari bo'ladi. Keldi-ketdi nazorat qiladigan. To'g'rimi? Pattachi bor, qorovul bor. Qanaqasiga hech kim ko'rmaydi. Ularni ham surishtirdik. O'sha kuni eshik yonida Vasiliy Ivanovich degan bir pianista turgan ekan. Qorovulchilik qilib. Ora-chora dallolchilikka ham aralashgan. Lekin yana qayerdadir ishlarkanmi, topishimiz qiyin bo'lyapti. Qayerda ishlarkan yana? Tayini yo'q. Oilasini ham, uy joyini ham tayini yo'q. Umuman topilmayapti lanati. Topilgan taqdirda ham biron-bir aniq ma'lumot olishimiz qiyin bo'lsa kerak. Yo, Shukrat, sen xulosa qilishga shoshilma. Tushundingmi? Seni shoshiladigan odating bor. Bilaman-ku, ya. Yo, bilaman desan, lekin shoshilasan. Vaqt o'tyapti. To'g'rimi? Tushunarli, Botir Jo'rayevich. Sen-chi, yigitlarni ishga solgin. Avtonazorat boshqarmasiga xabar bergin. Uyoqqa ham xabar berganmiz, Botir Jo'rayevich. O'sha Sobitni oshna og'aynisi bordir, qarindosh urug'i bordir, o'shalarga uchrashgin. Uchrashdik. Uydagilari ham avvaliga bironta og'aynisi yoki qarindosh urug'inikiga ketgandir deb o'ylashgan ekan. Lekin unaqa bo'lib chiqmadi. Yana xulosa qilishga shoshilyapsan. Sherlock Holmes. Qani hujjatlaringni menga qoldir. Xo'p bo'ladi. Ketishga ruxsat bering, o'rta polkovnik. Ruxsat. Xayr. Kayfiyatiz yo'q. Tog'a. Kompaniyamiz sizga unchalik yoqinqiramadi-a? Men qarachi, men avval ham aytganman, hozir ham aytaman. Qadamingni bilib bos, bola. Qonun. Barcha uchun barobar deng. Bunaqa qichiq gaplarni yig'ishtir, Samad. Qonun. Bunisi tog'a, bunisi jiyan deb o'tirmaydi. Shunaqa ehtiyotkorman deng, tog'ajon. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shingni o'g'ri tutma. To'g'ri-ku-ya, lekin bizlar o'g'irlik qilmayapmiz. Nima qilyapsiz bo'lmasa? Ha? Nima qilyapsan? Hozir qilayotgan ishing o'g'irlikdan battar. Nima deb bo'lmasa? Ha? Boplapsan, yaxshipsan deb boshimga ko'taraman. Nima deb? Nima qilasan odam asabi ketib? Tosh mashinadan. Bo'ldi tog'ajon, boshqa gapirmayman. Kechirasiz, yana sal chala qolgan ish ham bor ekan. Qanaqa ish ekan? Ha, mana bu yerda ozgina omonatingiz bor edi, shuni olib qo'ying. Dilshod akam berib yubordilar. Ola qoling, tog'a. Yaxshi. Oralaringda bitta aqlli odam bor ekan. Ye? Qolganlarichi? Qolganlaring bir pul. Xayriyat, xayriyat. Men bir chaqaga ham arzimaysanlar deysizmi deb qo'rquvdim.
Usta, bir akara var. Hazır, hazır. Ki? Geleyin. Sizge bitti hizmet var orada ki. Merhamet, hoş ne gap? Bana şu dostumuzda maşinası ot olma yaptı. Şunu bir koru birsiz. Yaşı maşine kanı? Garajda. Garajda? Aslında bu seyi alıp kemediler iyi mi? İlacı bulmadı. Maşinanın kayıdandır takılagın ovası çıkı yaptı. Ova çıksa uçuramız. Lekin beni hazır vaktim yok o. Bilesin mi? Sırdaryo'ya hizmet safarı bilen ketiyatkendik. Bir ilaç topu kıbırmasayız. Bu meydaki. Hırsan kılamız. Siz hop deyin. Bu yaka yakışı buladı Vasili Ivanıç. Beni kayırdan tanıyorsunuzlar. Aki. Şakarda sizin hamma tanıydı. Akhir en kolu gül usta oziz bulasın ki doğru mu? Cüda doğru. Yakışı yakışı. Hazır çıkma. Asbaplar ne olay? Yakışı. Men gebere olayım. Rahmet. Bu deyman yigitler, ilgere sizler bilen sıra uçraşmagenmedik. Uçraşmagen bulsak, yendi uçraştık bana. Vasili Ivanoviç, tanışamız, ortamlaşamız. Doğru mu? Sizi juda yaxshi tushunib turibman, Kenaya. Bir yoqda eringizdan daray yo'q. Ikkinchi tomonda qaynanangiz betob. Undan keyin qaynog'ingiz ishi. Bu ish bilan men qiziqib ko'rdim. Nima deyapti? Anchayin chalkash ish. Bank moliya ishlariga borib taqalyapti, lekin meni o'ylashimcha eringizga buni aloqasi yo'q. Aka-uka so'nggi paytda bir-birlari bilan unchalik bordi-keldi qilib turishmagan, shundaymi? Yo'q. Munosabatlari juda ham yaxshi edi. Lekin hozir kim ham o'zidan ortadi? Tushunaman. Yaxshi niyat qilib turaylikchi bir gap bo'lar. Juda ham qiynalib ketdim. Siz qilmang. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Men uyingizga yana bir bor o'tib, erizi buyumlarini tekshirib ko'rmoqchi edim. Bemalol o'tavering. Kiyimlarini, yon daftarchalarini yoki shunga o'xshagan narsalari bo'lsa, ko'rib olsam yomon bo'lmasdi. Mayli. Bo'lmasam sizga ruxsat. Rahmat. Ketishingiz mumkin. Xo'p bo'ladi. O'tiring. Xo'sh, Vasiliy Ivanch. Eshitaman. Yo'q. Men sizni eshitaman, leytenant. Mendan nima istaysizlar o'zi? Hayronman. O'sha kuni bozorga 1920 raqamli Mercedes avtomashinasini olib chiqishgan. Uni savdolashayotgan kishilarni ko'rgansiz. Ko'rgansiz. Axir ish untegida o'tirgansiz-ku. Eslab qolgan bo'lishingiz kerak. O'lay agar, eslolmayman. Har bir odamni qayoqdan eslab qolaman. Leytenant, qiziq gaplarni gapirasa, millionga yaqin odam kirib chiqsa, biri sotadi, biri oladi. Qaysi birini eslab bo'ladi? O'sha kuni bozorda mana u yigitga ko'zingiz tushmadimi? Yo'q. Yaxshilab eslab ko'ring. Axir shunda yonginizdan o'tib ketgan. Nima qildi? O'tgan bo'lsa o'tgandir. Buni menga nima aloqasi bor? Men sizdan bunga aloqangiz bormi, yo'qmi deb so'ramayapman. Ko'rganmisiz deb so'rayapman, xolos. Odamni jaqit qivordingiz. Ko'rmaganman deyapman. Nega tushunmaysiz? Nimaga tur gaplaringizga ishonmayapman, Vasiliy Ivanch. Qarang. Bozorim manaman degan ustasi bo'lsangiz.
qorovul bo'lsangiz o'sha yerda, undan tashqari dallollik qilsangiz ko'rgan bo'lishingiz kerak-ku axir. Nahot butun boshli inomarkani eslay olmasangiz. Meni ko'pincha kayfim bo'ladi. Leytenant, eslay olmayman. Mayli. Chiqing. Yaxshilab eslab ko'ring. Meni qo'yib yuborishadimi? Qayoqqa borasiz? Uyingiz, bola-chaqangiz bo'lmasa. Undan keyin sizni topguncha ozmuncha mashaqqat chekdikmi? Shu yerda yotib tura qoling. Qo'ysangizchi, qachongacha? Eslaguningizcha. Mayli. O'zingiz bilasiz. Lekin sigaretim tugadi. Sigaretni beharmon chekib, aroniga ham rosa ichib bo'lgansiz, Vasiliy Ivanch. Endi bir ikki kun dam olsangiz, foydadan xoli bo'lmas. Olib chiqing. Qo'lingizni orqaga qiling. Ana keldi. Assalomu alaykum. Ha, chitta. Buncha qayerlaring? Ob chiqib berishlari qiyin bo'ldi. Kuchishga to'g'ri kelib qoldi. So'radingmi? Nega 2 kunga kechikdi? Ha? Shaharda hamma yoqni mentlar bosib yotibdi. Bir yoqda tamojniga ey. Dorini olib kelishni o'zi bo'ladimi? Bu ularni problemasi. Meni bu qiziqtirmaydi. Rasoqqasini olib turgandan keyin vaqtida olib kelsin. Aytib qo'yay, biror marta kechikadigan bo'lsa, o'zidan ko'radi. Menga qara nima? Chetga mol olib borib berish. Oson ekanmi? Shuning uchun sen ham ehtiyot bo'l, Marat. Meni bilasiz-ku. Hammasimi? Hammasi? Bilib qo'y. Dilshod aka, bilasiz-ku, men chakmay qo'yganman. Iya, nima? Klizma qilyapsanmi? Dilshod aka. Spritz orqali chekishga o'tganman degan. Bo'ldi, Marat, o'tir. Ketdik. Sen uyda bo'lib tur. Xo'p. Meni qo'ng'irog'imni kut. Xo'p, bo'ladi. Ha, polkovnik Jo'rayev haq. Jinoyatning katta kichigi bo'lmaydi. Inson tanasidagi jindek jarohatdan vaqtida oldi olinmasa, tuzalish qiyin kechadi. Lekin o'sha jinoyatlarning ildizi qayerda ekan? Nima sabab ekan bunga? Qonunni bilmaslik ana shunday oqibatlarga olib kelishini ko'pchilik avvaldan bilmasligi ham jinoyat sodir etilishining sabablaridan biri bo'lsa kerak. Men leytenant Ahmedovman. Hozir. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keling, marhamat. Xush kelibsiz. Xushroq bo'ling. Iris o'sha kuni uydan chiqib ketayotganlarida qo'llarida sumkami yoki shunga o'xshash biror narsa bormidi? Yo'q, unaqa narsalarni olib yurish yoqtirmasdilar. Unda kiyib ketgan kiyimlarni eslay olasizmi? Sport kiyimi dedilar. Adidas. Yo'q, yanglishibman shekilli. Charm kurtka. O'sha kuni kun ochilib ketdi-da, shundan keyin yechib, yana uyga tashlab ketdilar. O'sha kurtkani ko'rsam bo'ladimi? Ha, hozir. Iltimos. Mana, marhamat. Ketayotganlarida kayfiyatlari qanaqa edi? Shoshib-pishib keldilar-da, qog'ozlarni titkilab, nimalarnidir qidirdilar. Shu bilan yana shoshib chiqib ketdilar. O'zim ham tushunolmay qoldim.
O'zlari bilan hech narsa olmadilarmi? Bilmadim. Olmadilar shekilli. Mana u telefon o'zlarinikimi? Hech ham ko'rmaganman. Ehtimol ishxonalardan berishgandir. Bilmadim. Agar siz qarshi bo'lmasangiz, mana shu cho'ntaklardan chiqqan narsalarni men tekshirishga olib ketmoqchi edim. Mayli, olib ketavering. Rahmat. Hozir. O'tiring. Bir piyola choy ichib oling. Rahmat. Bilasizmi, Ozodaxon? Biz ishimizda najot kutilmagan tomondan kelishi mumkin. Najot? Najot bormikan o'zi? Unaqa noumid bo'lmang. Daraga chiqib qoladi, faqat... Bu bilan nima demoqchisiz? Faqat noumid bo'lmasligi kerak demoqchiman, xolos. Yolg'on gapirolmas ekansiz, Shuhrat aka. Faqat tirik bo'lsa bas demoqchisiz, shundaymi? Yo'q. Men unaqa demoqchimasdim. Ha, deyavering. Sizlarga ham oson emas. Lekin shundoq yaxshi oilada o'sgan yigit birdaniga suvga tushgandek g'oyib bo'lib qolsa, o'zimni ham aqlim yetmayapti. Ha, darvoqa. Rahmatullani akasini ish to'g'risida sizda hech qanaqangi yangilik yo'qmi? Hali ham o'tiribdilar. Na suddan darak bor. Na biror natijasi bor. Xullas tushunmayman. Balki Riz mashinasini sotib, akasiga yordam bermoqchi bo'lgandir. Kim bilsin. Nima qilsak bo'larkin, ha? Shu akamlarga yordam berishim kerak derdilar. Siqilib, ezilib boshlarini qayoq ko'rishlarini bilmay yurdilar oxirgi paytda. Shuning uchun ham izini topishimiz qiyin bo'lyapti. Mana u olgan narsalarim ro'yxati. Yana biron bir yangilik bo'lsa menga xabar qilarsiz. Xo'p, men ketdim. Yaxshi xabar bo'larmikan-da? Xudo xolasa. Xo'sh, ketdikmi? Bo'ldi, ketdik. Çabayfı kuzat var. Onu bekarga boşatışma gel. Yaşadık ya. Doğru. Bizi bir yerde uzak kalışımız hafli. Ha, şunun için hem bu zinge ihtiyat bul. Koşneyini oğru tutma deyişedi. Ha, Samad? Ha, ehtiyotimizni qilishimiz kerak. Ahvol ancha chatoqqa o'xshaydi. Har holda Rahmatullanikidan durusroq. Hammasi o'sha kasofatni deb bo'ldi. Endi nima qilamiz? Endi sen sharabareni yig'ishtirib damingni chiqazmasdan o'tirasan. Sen, anlığı, avtoservisini Vasiliy Ivanovichga qo'shib, birga yoqib yuborasan. Ortiqcha quloqni keragi yo'q. Senga chita yordam beradi. Dilshod aka, shu shartmikan? Shart. Shart! Ha? Odilxon tog'ing ham bekorga o'yindan chiqib ketgani yo'q. Doğru. Biz birontayamiz qoldirmasligimiz kerak. Bo'ldi, yo'qolinglar meni ko'zimdan. Bo'pti, men ketdim. Nima qilib turibsan?
altınçı bussa nagahan yok kol kötarsa qahrga tolib siz azor çekkenge eng avval qalqon himoya qilgaysiz birinchi bo'lib himoya qilgaysiz birinchi bo'lib siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz fojia uchrab turar goh umr g'unchasi qolgaydir so'lib undan ham eng avval o'zingiz ogoh siz ko'z yosh to'kkaysiz birinchi bo'lib siz ko'z yosh to'kkaysiz birinchi bo'lib siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar posbonimizsiz siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar posbonimizsiz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz Sabitovna xotinni aytishicha telefon apparati ilgari uylarda bo'lmagan, shunaqami? Xuddi shunday Botir Jo'rayevich. Men uyiga borgan kunim kurtkasini cho'ntagidan chiqdi. Qizig'i shundaki, bu telefondan kimgadir qo'ng'iroq qilingan. Raqami ham saqlanib qolgan. 105-74-70. Kimga telefon qilgan, aniqlamadingmi? Avval sizni oldingizdan bir o'tib ko'raychi, keyin aniqlarman degandim. O'rtoq polkovnik, qo'ng'iroq qilib ko'rilsa-chi? Yo'q, Qurbonov. Oldin aniqlash kerak. Sen aniqlagin shu telefon raqami kimga tegishli ekanligini.
Xo'p bo'ladi. 105 74 70. Xo'sh, yana qanaqa fikrlar bor? Aql bavar qilmaydi. O'sha mashina yo'qolgan. Egasi ham xaridorlar ham tak tugi bilan yo'q, o'rtoq polkovnik. Ey qurbonim, mashina yo'qolmagan. Mashinani izlari bor. Biz topolmadik desang, bu boshqa gap. Tushundingmi? Aniqladik, o'rtoq polkovnik. Xo'sh. Bu telefon raqami Sharipov Dilshod degan tadbirkor kishiga tegishli ekan. Sharipov Dilshod. Ilgari ikki marta sudlangan. Oilasi bilan yashamaydi. Bundan 13 kun burun o'z arizasiga ko'ra firmadan bo'shab ketgan. O'sha firma bilan shug'ullangan. Xo'p bo'ladi. Oilasi bilan nega ajrashgan? Nimaga qamalgan? Bu haqda siz surishtirib biling. Tushunarlimi? Yaxshi, yaxshi. Bo'pti, ruxsat. Shukrat. Sen qol. Men hozir hammani oldida aytmadim. Ana bu kimadir Lola Shamsiddinovami, o'sha og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizilgan. Ertaga o'sha yerga borib kelishimga to'g'ri keladi. Nima, bizning ishimizga aloqasi bormi? Hozir bir narsa deya olmayman. Lekin aloqasi bo'lish kerak. Men bosh vrach bilan gaplashganman. Mana adres. Menga ruxsatmi? Ruxsat. Hayır. Ahvoli ancha og'ir. O'zini xabari yo'q. Ichida o'simta paydo bo'lgan. Kechirasiz. Shu yerdan bir yigit o'tmadimi? Qanaqa yigit? Bo'yi mendan sal pastroq. Qo'lida sumkasi ham bor. Igniga kurtka kiyib olgan. Ha, hov, ana 11-chi palataga kirdi shekilli. Shunaqa deng. U yerda kim yotibdi? U yerda ana homilador ayol yotibdi. Homilador ayol? Qaysi kuni kelganimda ham reanimatsiya deydi. Ha. Ertangidan boshqa kasalxonaga o'tkazilsa kerak. Demak, ishonchi chatoq ekan. Xo'sh, uni surishtirib hech kim kelgani yo'qmi? Yo'q. Yo'q, aniqroq bilmadim. O'tgan kuni navbatchilikni topshirgandim. Yo'q. Menimcha hech kim kelmadi. Hech kimi bo'lmasa kim ham kelardi deysiz? Sizni ba'zi narsalardan xabaringiz bo'lsa kerak-a? Ha. Bo'lim mudirimiz aytgandilar. Endi ehtiyot bo'lgan yaxshi-da. Alo. Tog'a? Bu men Samatman. Sizni ko'rishim kerak bo'lib qoldi. Ha, hozir. Nimaga? Tinchlikmi? Tinchlik, ish xurjun tog'a. Aniq ko'rdingmi? Aniq ko'rdim, oldingizga yugurdim. O'sha kasalxonadagi ayol Dilshodda xotinimi? Haligi shunaqa desa ham bo'ladi. Bu nima deganing? Haliginaqa.
o'ynashi nikohsizda. Demak, uncha-muncha gapdan xabari bor. Nima? O'sha Dilshodda o'ynashi. Leytenant Ahmedovga biror narsani balaqlab qo'yishi mumkinmi? O'z ko'zim bilan ko'rdim, tog'a. Ahvoli juda og'ir. Tili jag'i butunmi? Unisini, tog'a, bilmadim. Hech narsani bilmay o'tib ketasan dunyodan. Kallang ursin. Bilib qo'y, o'sha manchalarga agar Ahmedovga biror narsani gullab qo'ysa borma, ana unda o'zingdan ko'rasan. Tog'a, bunaqa vaziyatda tavajjallik ketmaydi. Tushunyapsanmi? Ketmaydi. Bu haliga nahotki o'sha xotinni kasalxonada yotganidan xabaring bo'lmasa. Xudo haqqi, bilmovdim. Xo'p, og'ir oyoqligini bilardim. Xo'sh, Dilshod akam bir kun gapini orasida javobini berdim dedi. Javobini bermagan ekan, mana ahvol. Patirga la'nat, javobini berdim dedi, berdim dedi. Mana endi o'zi javobini beradi. Qana boshdi. Fuqaro Sharipov Dilshod. O'tir, o'tirib gapir. Fuqaro Sharipov Dilshod 1955-yilda tug'ilgan. Birinchi marta bezorligi uchun sudlangan. İkinci marta esa firibgarligi uchun qamalib chiqqan. Keyingi paytda avtomobillarni ta'mirlaydigan ustaxona ochgan. O'rizorda dang'illama uchastkasi, shahar markazida 3 xonali kvartirasi bor. Lekin bizdagi ma'lumotlarga qaraganda u anchadan beri unisida ham, bunisida ham yashamayotgan ekan. Ha, u uylarda ikkita xotini bolalari bilan turishar ekan. Xo'sh, yana nima gap, G'afurjon? Asosan Shuhrijon aytgan gaplar. Yana dachasi ham bor deganday qilishdi-yu, ammo aniq aytisha olmadi. Uni ham aniqladik. Bo'stonlikda ekan. Ruxsat eting, o'rta boshla. Kiraver. Lekin yaqin atrofda bu yerga biron kishi borganini hech kim ko'rmagan. Gapiraver. Keyingi paytlarda Shamsiddin va Lola degan bir ayol bilan tanishib olgan. Bu ayolning hujjatlari hozirgi paytda to'qimachilik fabrikasining yotoqxonasida rasmiylashtirilgan. U yerda biron kun ham borib yashamagan. Davom et, Shuhrat. Fuqaro Sharipovni tanishlari oxirgi marta Atayev degan bir hamtovoq bilan birga ko'rishgan. Atayev aslida Rossiya fuqarosi. O'zbekistonga xizmat taqozosi bilan kelib qolib ketgan harbiy. Lekin ba'zi nojo'ya harakatlari tufayli xizmatdan chetlashtirilgan. Hozirgi kunda xususiy bank ochish harakatida yuribdi. Oilali, Rossiyada keksa otasi, ukasi hamda xotini bilan qizi yashaydi. Bankdagi unga tegishli qog'ozlar orasidan Qo'shma Shtatlardan viza uchun ruxsat so'rab yozgan hujjatni nusxasi chiqqan. Amerikaga? Ha. Atayevning singlisi amerikalik bir biznesmenga turmushga chiqqan ekan. Viza so'rab ana shu singlisiga xat yozgan. Bir oycha oldin tegishli tashkilotlardan unga hal qilamiz va xabar beramiz degan mazmunda xat kelgan. Xo'sh, yana nima? 10 kun avval u bankda ishlaydigan bir tanishidan Rossiyada oilamni ahvoli chatoq ekan, otam kasal bo'lib qolibdi degan bahonani qilib, undan katta miqdordagi Rossiya rublini almashtirib berishni iltimos qilgan. Olganmi? Olgan. Hozirgi kunda o'sha bank xodimi ustidan jinoiy ish qo'zg'ash masalasi ko'rilmoqda. Yaxshi. Thank you.
Yo'q u. Qiziq. Vasiliy Ivanovich qayoqqa g'oyib bo'ldi ekan? Shahardan chiqmaslikka tilxat bergandik-ku. Nega ustaxonasining ishi to'xtab qoldi? Ha, bu yerda bir gap bor. Ketdikmi? Ketdik. Ertaga xabar olarmiz. Jinoiy ish bunchalar chigallashib, murakkablashib ketdi. Qayerda xatoga yo'l qo'ygan bo'lishim mumkin? Har nima bo'lganda ham, bu sohada tajribasizligim, g'o'rligim sezilib qolyapti. Ammo bo'sh kelmasligim kerak. Hech narsani, hatto ko'z ilg'amas eng oddiy narsani ham nazardan chetda qoldirmasligim kerak. Qiziq. Xuddi o'rgimchak to'rini o'ziya. Dilshod aniq, Marat aniq, Vasiliy Ivanch aniq. To'rni markazida turgan kim? To'rni tortib, o'rgimchak ipini mustahkamlab turganlar kim bo'lishi mumkin? Bo'lmasa siz o'tib kelavering. Xo'p. Qo'yib ketgan belgilarim joyida. Demak, kelmagan. Kelgan kim? Nima maqsadda keldi? Qum
to'kilibdi. Shoshmachi, qani? Ye, bu nima? 73'te kutaman, muhim gap bor. Agar iloji bo'lmasa ertaga 10 da obyektda ko'rishamiz. Qiziq, 73 nimani bildirar ekan? Uchrashmoqchi bo'lgan kim? Ertaga soat 10 da obyektda ko'rishamiz. Obyekt qayer bo'ldi ekan? Yetmiş üç. Bu tomon massiv, bu tomoni mahalla. Mana senga jumboq. Ya, xonadonning raqami bo'lsa-chi? Ammo qaysi ko'chada ekan? 73 raqamli uydan ko'pi bormi? Baribir tekshirib ko'rish kerak. Hazır. Kim? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Keling, aka. Vasiliy Ivanovich degan odam shu yerda turmaydimi mabodo? Yo'q. Mashina tuzatadi. Yo'q. O'zini tanimaysizmi? Tanimayman. Mayli. Yo'q, uzr bo'lmasa. Bemalol. 73-chi ko'p qavatli uyni topish kerak. Xonadon egasi kim? Xo'sh. Uchinchi uy. Beshinchi uy. Oltinchi uy. Yettinchi uy. Shoshma. Balki yettinchi uy uchinchi xonadondir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz. Qo'shnilaringizga ko'zingiz tushgani yo'qmi? Yo'q-a. Sizga nima kerak o'zi? Shu yerda bir o'rtog'im bilan uchrashmoqchi edim. Ha. Bu uyda hech kim yashamaydi. Qandaydir bir tijoratchi sotib olgan deyishadi. O'zini esa hech ko'rganimiz yo'q. Kechirasiz. O'zingiz kim bo'lasiz? Men militsiyadanman. Ha. Bu yerga bir rus kishi kelib ketib turadi, lekin hech gaplashmaganman. O'sha rus kishini tashqi qiyofasini tasvirlab bera olmaysizmi? Uni basharasiga kim qarabdi deysiz? Doimo mas'alasi yuradi, barzangiday, mo'ylovli kishi. Vasiliy Ivanovich. Nima? Mabodo uni ismi Vasiliy Ivanovich emasmi? Bilmadim. Uni bugun ko'rganingiz yo'qmi? Ha, bekatda ko'rganday bo'ldim. Hozirgina ketdi shekilli. Hozir ko'rdim deng. Bo'lmasam, meni bu yerga kelganimni hech kim bilmay qo'ya qolsin, xo'pmi? Rahmat sizga. Xo'p, xo'p. Rahmat. Xo'p. Ular bu yerda uchrashmagan. Demak, obyektda ko'rishadi. Obyekt. Xom kalla. Mashina ustasini obyekti mashina bozori bo'ladi. Maftun bo'lib yana takror ko'rolmasam yor ko'zlaring.
haram yok. Gerçi burada kör olmasa yar gözleri hayır düzde orayı sene kapanmasa yar gözleri. Men. Kutma gendin ya. Kutma gendin. Lakla tişinime kereki var ki lan khanım. Uzuşunda gam bütün umrin yolgun yaşı bulan öttü. Şef. Menden kaçıp kutuleman deyip oyleme. Geri bosa yeri tagidenem tapıp olaman degendim ha. Sen bilan ortiqcha gaplashib o'tirishga vaqt yo'q. Bilib qo'y, ko'pchilik sendan norozi. Axir men qo'y, bahona to'qish hojati yo'q. Iya, axir shu agar agarni magarga uylantirilsa, Koshki degan farzand tug'lar ekan, shunaqami? Bu eski cho'pcha ekan, xonim. Shef, siz siz beni eşitkiz kime yaptı? Yok, şef. Şimdi sen beni eşitesin. Sen özünge tapşırılgan vazifanı başarı olmadın. Bu bir. İkinciden, sen asası iş uyada kop getip, kana kadar mayda, çöyde işler bilen, oralaşıp kopsan. Biz, maşinin zapçasılar... Bu yan bir bakana. Ozu senge kanaka vazifa tapşırılganını bir eslap görgen. İsimde? İsimde boganada bunaqangi beymanı işler bilen şuğulanıp yürmegen bolardin. Egelere yetkazılış kereği bogan doğrular kanı. Ular sal keçkişti. Oşa narsalarını vaxtı da olup gelişmedi. Bunası beni kızıqtırmaydı. İçigi oğ doğru coylaştırılgen yangi maşine kıldırıylar içi. Nemu üçün çigirge yetibormastan qoyup buldu. Bu operasiyaga meni aralashtirishmadi, shef. Chunki sen tentaysan, Kalanxonov. Sobiq ofitser. Sobiq yurist. Ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan odam qanaqadir ahmoqona ishlar bilan shug'ullanib yuribsan. Men... Qo'y, men, qo'y. Sen... O'z nafsini quli bo'lib qolgansan, boshqalarni... Manfaatı kızıktırmaya koygen seni. Ozum, Xan, Kulenken, Maydan deyip oylayıp yürgen sen. Ama bilip koy. Seni her bir bosken kademini kuzatıp, ölçüp, koru yürgen adamlar var. Şef. Yapımını bulma. Hullas, senge bir gün vaxt veremen. Ozin yol koygen hatanı, ozin tüzetesen. Evlen var, atrafini şaltalardan tozala var. Hop. Doğrular bilen kıldıraklarını anıklap, manzili gitkesesen. Aks halde. Bola da şef. Oyundan çıkışınca doğru geledi. Şunalli. Ha. Bu senge ahirgi imkaniyat. Dert buldu. Bela buldu. Nere tut? Hafa bulamam ha? Ya, ulvar insan menge desesin kelime. Kaç!
Özü canına döktür ben hazır. Bar! Kim bu? Ben kara. İçim gel. Kimdi? Öyle yapsalar beni. Nima? Ben huda mıdım? Ya peygamber mi ama? Ha? Aittim ki bırakın şak olumda kemiydi. Ben kara. Beni tinç koyların. Huda hayırlarını versem beni tinç koyların. Şuna kadar. Herkimi görü başka baladı. Eşitliyim mi? Beni araylaştırmaların. Ben advokatım Osman. Çünalıyım mı? Baldı. Ya tamam. Yok, ket yapman. Ha, kamancı rupkayı ket yapman. Kayakka, acı mazarga. Barsı kemez ki ket yapman. Çünalıyım mı? Yok man, ölgen man, teş koylarım bana. Yine bir de tavakkal iş kısak. Telegram atayırlayımız. Telegram bana salam of sen tayırlayısın. Hop öyle de. Tahminen akıştaki... Seyninizden sizge taklif namak girdi degen mazmunda bulsun. Kiyin telegram bana... Onu... Banktaki şirgi namıdan cönetemiz. Ufage. Ortak balkonik. Kaytıp keladı de böyleysiz mi? Benim çekeladım. Amerika'dan taklif buladı yo. Kimeydi mi? Doğru. Yaşa. Biz onu bu yerde kütü olamız. Yaşa. Çetrak kap tohtatın. Vasili Van çıkordiyse. Gördüm. Sekin şokun kotarmastan hazır yanım yap gelesiz. Hop buladı. Şunaqa yapdı. Hazır. Qana? O, leytenant Ahmedov. O'tiring. Xo'sh, Vasiliy Ivanovich. Anchadan beri ko'rishmovdik. Qalaysiz? Yaxshi yomon emas, komandir. Yo'g'e. Pachavaga o'xshaydi-yu. Vasiliy Ivanovich. Tushunmadim. Nima demoqchisiz? Shu paytgacha qayerlarda gumdan bo'lib yuruvdingiz? Qayerlarda bo'lardim? Ya kızı gaplarını gaprasın şu yerde. Bolmagan gap. Hafta servis ançadan beri takatak kulf. Bazar tuvalet tanışlar. İşler yürüp mü? Esingizde bosa sizden tılhat alıp koyu organ edik. Esimde. Onda nege yaşırınıp yürüpsiz? Kayakka yaşırım ben komandır. Kayırda. Neme işgali yürgeninizi cüdeyem yaşı bilemez. Hoş kayırdık ama. Yangi masivdagi to'rt qavatli uyda. 7-chi uy 3-chi xonadonda. Shunaqami? Nega baqrayib qoldingiz? Davom etaymi yo o'zingiz aytib berasizmi? Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin emas. Aniq. Oh.
Hoş, bir tanışım Safar deydi. Şunu uyuyup hala vaktince durup mu? Hop. Şundayan değilik. Hazır manavi yerde oşa tanışıyız bilen uçraştınız mı? Hiç kimle uçraşkanım yok. Yalgan gapirgan uyalmaysız mı Vasily Ivanovich? Hazır siz bilen gaplaşıp durgan kim? Manavi gazete parçasiga yazgan adam şu bo'lsa kerak. 73'te kutaman. Muhim gapim bor. Agar iloji bo'lmasa, ertaga soat 10 da obyektda uchrashamiz. Bu nima degani? Qo'rqitvordingiz-ku? Qoyilman komandir. Bir buyurtmachi meni qidirib yurgan ekan. Ismi, familiyasi nima? Burisini bilmayman. Lekin chitak deyishadi. Chitak? Chitakning sizda nima ishi bor? Bir eskiroq mashinasi bor ekan. Şunu ta'mirlash kerak degandi. Bo'lak-bo'lak qilibmi? Buni nima aloqasi bor? Siz uchun bo'lmasa, biz uchun bor. Xo'sh. Qachon? Qayerda ta'mirlaydigan bo'ldingiz? Bugun kechqurun ustaxonaga olib boraman dedi. Xolosmi? Shu. Xudo haqqi. Komandir, men faqat ta'mirlash bilan shug'ullanaman xolos. Nega ishonmaysiz, ha? Ishonaman, Vasily Ivanovich. Ishonaman. Mayli. Buyurtmasini bajarib beravering. Lekin biz bilan berkin machoq o'ynamang. Tushunarli. Ketdikmi? Ketdik. Kechqurun avto servisga boramiz. Bir gap borga o'xshaydi. Tushundim. Thank you.
Ot uçuruvchilar bilan tez yordamga xabar qiling. Hamza, Hamza, aloqaga chiqing. Shukot aka. 5-chi, birinchi gapiryapti. Qani uni ketidan tezroq. Yordamga, yordamga tez. To'xta. To'xta abla. Hayda, tezroq. Qadajini oling. Tezroq, tezroq. To'xta deyapman. Mashinaga boringlar. Nega avtoservisga o't qo'yib Vasiliy Ivanovichni o'ldirmoqchi bo'ldingiz? Men o't qo'ymadim. Men o'ldirmadim. Hali o'lgani yo'q. O'tirik. Bu ishni siz qilmasangiz, yana kim qilishi mumkin? Axir biz sizni jinoyat ustida qo'lga oldik. Ha, chekib, kayfi oshib, uxlab qolgan bo'lishi mumkin-ku? Ertagingizni menga aytmang. Kecha kechqurun ustaxonaga nimaga borgandingiz? Vasiliy Ivanovichda ishim bor edi. Nima ish? Buni sizga aloqasi yo'q. Aloqasi bormi? Yo'qmi? Javob berishga majbursiz. Kecha ertalab mashina bozorida soat 10 da Vasiliy Ivanovich bilan nima maqsadda uchrashgandingiz? Siz buni qayerdan bilasiz? Sotib oldi Berdiyev. Laqabingiz chittak. Shundoq emasmi? Bu ishga aloqam yo'q, Xudo haqqi. Xudoni o'rtaga qo'shmang. Qasamxo'r. Balki siz mana bu yozib qoldirgan xatingizdan ham tonarsiz-a? Marat Dilshod degan sheriklaringizni ham esla olmassiz. Tanisam esla olaman-da. Gapingizni qarang-u. Bilib qo'ying, sotib oldi Berdiyev. Siz Rahmatilla Sobitovni o'ldirib, mashinasini o'zlashtirishda va yana bir fuqaroni ustaxonaga qamab yoqib yuborishda ayblanasiz. Yolg'on, tuhmat. Tuhmat. Guvohlar qana, guvohlar. O'tiring joyingizga. Buni hali isbotlash kerak. Nima? Sizga shuncha isbot yetmayaptimi? Balki siz Lola degan ayolni ham tanimassiz. Mana ko'rib qo'ying. Bizda uni siz to'g'ringizda yozgan ko'rsatmalari bor. Meni bu ishga aloqam yo'q. Xudo ursin, komandir, meni aloqam yo'q. Yo'q. Siz aloqangiz bo'lmasa kim aloqasi bo'ladi? Unda Rahmatilla Sobitovni kim o'ldirgan? Ko'zimga qarang. Cheksam maylimi? Sen menga yoqib qolding jiyan. Shu bir ko'rgan tanish deydi, ikki ko'rgan bilish deydi. Mana shu borda keldimiz ekanda qilmaylik jiyan. Xo'p. Mana shu aka-ukachiligimiz abadiy bo'lishi uchun qana bir dil ketdi-da. 10 gram, 10 gramda. Icha qol endi. Ol uka. Ol. Ol. Qani, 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 qani. Ey. Bo'pti bo'lmasa, Dilshod aka menga ruxsat. Boray endi.
Rahmat. Ya! O'shanda Rahmatullani o'ldirib, murdasini qopga joyladik. Moshinani yukxonasiga ortib, Marat bilan Dilshod olib ketishdi. Uyog'ini bilmayman. Bilasiz, Berdiyev. Juda yaxshi bilasiz. Ha, mayli. Uni qo'yib turaylik. Siz kecha ustaxonaga o't qo'yib, Vasiliy Ivanovichni nimaga o'ldirmoqchi bo'ldingiz? Meni bu ishga aloqam yo'q. Men Dilshodning buyrug'ini bajardim. Meni aybim yo'q, komandir. Meni aybim yo'q. Nimaga vaqtida xabar bermading? Shamsiddinova nechi nima bo'ldi? Ataevdan darak bormi, yo'qmi? Shamsiddinova kecha operatsiya stolida jon bergan. Vrachlar bolasini saqlab qolishga muvaffaq bo'lishgan. Sal qiynalib bo'lsa ham o'ldi qolgan. Chapayev topirdi deb eshitdim. Chapayev avtoservisda uxlab yotgan ekan. Chitta kuni yoqib yuboribdi. Tanasini 60% kuygan. Salomov qani? Salomov aeroportda qo'lga olish guruhi bilan shug'ullanyapti. Yaxshi. Soat 12 da oldimga kirgin. Xo'p bo'ladi, o'rtoq polkovnik. Oborib qo'yasizmi? Ha, o'tiring. Yaxshi. Hozir kechirasiz. Siz boshqa mashinaga o'tirsangiz. Tushunmadim. Qani chiqing. Qo'lingizni oling, sekinroq. Qo'pollik qilmang menga. Nima gap bo'lsa janoblar? Tinchlikmi? Tinchlik. Dilshod Sharipov. Janobimiz Sedoy. O'zimiz borib qo'yamiz. Qayoqqa borib qo'yasizlar? Tushunmayapman. Manzilingizga. Men tushunmayapman o'zi. Nimalar bo'lyapti? Nima gap o'zi, tinchlikmi? Tinchlik, faqat bitta savolim bor. Rahmatilla Sobidovning jasadi qayerda? Mashinasi qayerda? Lola nima qilgansizlar? Chapayev qani? Shu savolim bitta deydiz. Sen ko'payibroq ketmadimi savollaringiz? Endi bu yog'iga beshta berasiz. Janobi Sidoy. Men baribir shikoyat qilaman. Hayda. Kirishga ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ruxsat. Murojaat etishga ruxsat bering. Gapir. Hamma aytganlaringizni bajardim. Sharif bilan Ataevning ishi sudga oshirildi. Chapayevni esa asrab qola olmadik. Xolosmi? Ha. Yaxshi yangiliklar ham bor. Marhum Rahmatilla Sobitovning xotini kecha o'g'illi bo'pti. Akasi ham oqlanib chiqqan. Keyin marhuma Lola Shamsiddinovaning o'g'lini men asrab olmoqchiman. Shunday qaror qildim. Barakalla. Hayot shunaqa, o'g'lim. Dunyo keng. Yaxshi ham, yomon ham kelib ketaveradi. Botir Jurayevich, menga 3 kunga ruxsat bersangiz. Tinchlikmi? Uydagilar bilan maslahatlashib, bolaning hujjatlarini rasmiylashtirib olmoqchi edim.
Yaxşı, lekin uydagilar bilan sal keyinroq maslahatlashasan. Mana yangi ish. Anavi tovlamachi Kalonqorovning ishi ham shunga bog'liq. Kim bo'ldi ekan bu? Buni endi sen aniqlaysan. Ishni qachon boshlashim kerak? Bugundan boshlayver. Hujjatlar bilan yo'l-yo'lakay tanishib chiqishga bemalol ulgurasan. Senga 3 kunga ruxsat. Rahmat. Ketishga ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ruxsat.